Turmuşdan ajragan men, voyaga yetgan singlim bor. Hokimiyatga chiqdik. Hokimiyatga chiqqanimizda hokimiyatdagi ishchilar bir ikkita bolalar o'zini nafsini qondirish uchun ham yosh bo'lganimiz uchun nomer so'rab har xil ishlarga taklif qilishdi. Sizlarning ishlaringizni hal qilib beramiz. Hammasi bosti-bosti bo'ladi. Xohlagan joyingizdan uy qilib beramiz. Mana bu dokumentlarni to'g'rilasizlar degan gaplari bo'ldi. Ishlab yurgan odamlar bilan ko'rishib gaplashish so'rab qolardi. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Mir Amanovich. Murojaatim sizga. Men shu Farg'onada kelgili mavzusida yashayman. Oilada bir nafar farzandim bor, turmushdan ajraganman, voyaga yetgan singlim bor. Boquvchimiz yo'q. Onam bor, kasalvand. Hatto yashash joyimiz yo'q. Xolam uyida vaqtinchalik yashab kelamiz. Mana yaqinda yangi domlar tushdi. Prezidentimiz qarorlari chiqdi. Shu kam ta'minlangan oilalarga, yolg'iz onalarga berilishini so'radi hammaga. Nima qildi? Biz hokimiyatga murojaat qilib chiqdik. Avvalambor mahallamizga chiqdik. Mahallada mana karantin vaqtida ham voyaga yetmagan farzandlari bor oilalarga, boquvchisi yo'q oilalarga, kam ta'minlangan oilalarga yordam pullari tarqatildi prezidentimiz tomonidan. Lekin o'sha yordam pulini ham ola olmadik. Chunki mahalla raisimizni o'zlari bilan ham yuzlashib gaplashdi, hech ham iloji yo'q. Yuzlashib gaplashganimizda ham hech ham birovni dardini eshitmedi. Boshqa yo'limiz qolmaganligi uchun hokimiyatga chiqdik. Hokimiyatga chiqqanimizda hokimiyatdagi ishchilar haftada bir marta hokimni qabul kuni bo'layotganini aytib o'tishdi va bizni nimamizni, familiya ismlarimizni yozib qolamiz, chaqiramiz deyishdi. Bizni sarson qilib uyga, yagona dachaga borasiz, mahallangizga borasiz qilib bir ikkita bolalar o'zini nafsini qondirish uchun ham yosh bo'lganimiz uchun nomer so'rab har xil ishlarga taklif qilishdi. Sizlarning ishlaringizni hal qilib beramiz. Hammasi bosti-bosti bo'ladi. Xohlagan joyingizdan uy qilib beramiz. Mana bu dokumentlarni to'g'rilasizlar degan gaplari bo'ldi. Shaxsiy nomeringizni bersiz, siz bilan kech payt birorta xotirjam joyda ko'rishib gaplashib olamiz deganlari ham bo'ldi. Lekin u yo'lga hali biz o'tib, ularning yomon yo'liga nima qilmadik, yurmadik. Dilfuza Shavkatovna bilan ko'rishim kerak edi. Ko'rishishga men nima bo'lmadim, hech kim ko'rishtirmadi. Xotin-qizlar raisi bilan telefon orqali gaplashishga muvaffaq bo'ldim. Lekin hech qachon meni dardimni eshitmadi. Hattoki bir kunda 2-3 martadan telefon qildim. Dilfuza opa, menga sizning yordamingiz kerak. Shunaqa kirgili mavzusidan murojaat qilyapman. Sharoitim shunaqa deb aytib o'tdim. Bo'ldi, singlim, men sizni o'zim chaqiraman degan gapiga mana 3-4 oy bo'lib qoldi. Lekin oxiri telefonimizni ko'tarmay ham qo'ydi. Prezidentimizga iltimosim yo'q, hokimlardan ham yordam olmaganligimiz uchun qo'rqsam-da men shu narsani yozishga, murojaat qilishga majbur bo'ldim. Chunki oilada bitta o'zim qiynaldim. Qattiq qiynaldim. Akam yo'q. Bitta bolam bor, kasalvand onam bor. Voyaga yetayotgan singlim bor. Bitta o'zim hech nimani ulgitolmadim. Singlim ham ishga chiqar edi dedim kunlik ishlarga, lekin uni hayoti barbod bo'lib ketishidan qo'rqaman. Shu qizni o'qitishim uchun imkoniyatim bo'lmayapti. Sizlarga murojaat qilyapman. Menga yordam beringlar. Hattoki yashash joyim, hattoki onamni davolagani, hattoki yashayotgan joyimda xotirjam o'tirgan umuman sharoitim yo'q. Kelib sharoitimni ko'rishlaringni xohlayman. Yordam olishyapti hokimiyatdan, lekin bizdaqalar emas. Bizdaqalar yordam olmayapti. Hammasi yaxshi odamlar, chunki biz o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Mahallaga borganimizda ham o'z quloqimiz bilan eshitdik hammasini. Bizda aqa-baqa yugurgani, dokument qilgani, shunaqa tanish bilishlarimiz bo'lmaganligi uchun biz hech qanaqa yordam ololmayapmiz.
iltimoslardan kelib sharoitimni o'rganib yordam berishlarini xohlayman. Lekin hamma o'z ishida bo'lsa, vazifalarini oqlashlarini so'rardim. Haqiqatdan qiynalayotgan odamlar judayam ko'p. Men o'zimni hayotimni to'liq aytib bersam, yo'q, menimcha ancha-muncha erkak kishi ham ko'tarolmaydi meni hayotimni. Chunki oilada ham erkak ham ayol bo'lib tervatyapman. Lekin ba'zan hokimlar yoniga borganimizda, hattoki ko'chalarda qolib, hokimni kutgan kunlarimizda yonidagi ishchilar yo bo'lmasam oq ko'yli, qora kostyum kiyib olgan har xil odamlar chiqib, "Hay" dedi. Bizdaqa kam bo'lganlarni haydashadi etdan. Turgizishmaydi yoki aldab "Hay" dedi, uyga jo'natib yuborishadi. "Bo'ldi, opa, bo'ldi, singil, boring, siz orqangizdan biz boramiz, sharoitingizni o'rganamiz." 180 ming so'm 9 yashar bolam yordam puli olardim. U ham to'xtatilib qoldi hozir. Ayollar daftarida turardim. Uni ham o'zlaridan o'zlari chiqarib yuborishdi. Har kun aytishadi, pasport kopiyasini olib keling, bo'ldi, dokumentingizni qilib beramiz bilan 3 yil o'tyapti, lekin hech qanaqa mahalladan ham yordam olmadim. Hattoki karantin paytida ham hech kim bizni yo'qlab kelmadi. Hokimiyatga, portallarga chiqqanmiz. Hattoki portalga 3-4 marotaba arizam bo'lgan. Onam qattiq og'rib qolganda telefon qilganman, shulardan yordam so'rab, lekin hech qanaqa yordamini biz natijasini ko'rmadi. Kelmadi uyga hech kim. Hurmatli prezidentimiz, podshoyimiz, iltimos, xalq bilan ko'rishayotganingizda har bitta odamni bitta eshigiga kirib, haqqoni bizdaqa nochor oilalar bilan ko'rishingizni iltimos qilib so'rardim. Bir dona o'g'lim bor, shuni o'qitib, oliy ma'lumotli qilib, yaxshi uylarda katta qilishni xohlayman. O'zim bunaqa oilada tarbiya ko'rmadim, oilada katta bo'lmadim. Bolam bunchalik qiyinchilik ko'rishini xohlamayman. Iltimos, sizlardan kelib sharoitimizni o'rganib yoki hokimlarimiz bilan ko'rishib, gaplashtirishlaringizni so'rib olardim sizlardan. Har bitta qiynalayotgan aholini, har bitta yolg'iz onani va boquvchisi yo'q ayollarni bitta suhbatga chorlab, ular bilan dardini eshitib, yordam berishingizni so'rab qolardim. Har bittasini mahallada nechta odam ro'yxatda bo'lsa, nochorlik, yolg'iz onalikda har bittasini xonadonga kirib o'rganishingizni xohlardim. Siz berayotgan bu oilalar, yordam berayotgan pullaringiz, yordam berayotgan uy joylaringiz o'z egasiga ketmayapti. Menimcha, bilmadim, balki kelib bu gapim o'zimga dushman bo'lar, lekin xuddi shundaqa mandaqa oddiy oila, oddiy qiz haqiqatda hamma yo'qdi, ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz, lekin hech nima aytib murojaat qila olmayapmiz. Tuni kecha bir hafta oldin ham oddiy misol, mana raisimiz yoniga pasportimni ko'tarib, bolalarimga mayta formasi qila olmaganligim uchun sentyabrda beriladigan yordam pulidan men so'rab kirgandim. Ichkarida raisni o'zini gaplarini quloqim bilan eshitdim, yonidagi sekretariyaga gapirgan gaplarini. Eshikni ichkaridan qulflab, kalitni olib qo'ying. Har bitta kelgan odamga biz 500 ming so'mdan tarqatib berolmaymiz. Biz bo'ldi, ro'yxatimiz to'ldi deb meni betimga eshikni yopib qo'yishdi. Lekin o'tgan yili shu tarqatilgan pullar bizdaqa nochor oilalarga ketmadi, ko'zim bilan ko'rgandim edi. Iltimos, hurmatli prezidentimiz, kelishingizni Farg'onaga. Va har bitta nochor oila bilan uyida, birovlarni uyida, ijarada, kunlik ishlarda ishlab yurgan odamlar bilan ko'rishib gaplashishni so'rab qolardim.